Bugün sizlar bilan birgalikda haqiqiy o'zbekona proyekti ko'rib chiqamiz. Narxini ham sirasiz aytaman, 155 ming dollar. Ichkariga kiramiz, sharoitlarni hammasini birgalikda ko'ramiz. Ketdi. Uyga kiraverish kattagina keng darvozaxona bilan boshlanyapti. Hop, asosiy binoga kiraverish eshigini ko'rdinglar. Bu yerga alohida to'xtalar ekanmiz. Birinchi bo'lib ko'radigan joyimiz bu, qaranglar. O'rtada yashil hudud va past tarafda ham binosi bor. Past tarafdagi binoning o'zida 2 ta xona plus oshxonamiz bor va bu binoni bu yo burchagida bitta umumiy yuvinish xonasi, hojatxonalar joylashtirilgan. Endi mana bu yoqdan asosiy binoni ko'rsatib berasan, bizda bitta yer to'lamiz ham bo'yapti. Hovlini u yo burchagidan yer to'laga tushiladi. Endi bu binoni ichiga kiramiz. Ketdi. Past tarafdagi bu binoga kirishimiz bilan bizning o'ng tarafda kattagina mehmonxona kutib oladi va shuni ro'parasida bo'lsa keng katta oshxonamiz. Endi sekin yurib kirarkanmiz, bu tarafta bizi katta yotoqxonani ko'ramiz. Bu yotoqxonani ichida o'zini yuvinish xonasi ham bor. Asosiy binoga kiramiz, ketdi. O'zbek xalqimizda bilasizlar, to'y hasham juda ham ko'p bo'ladi. Qadirdonlar, 2 ta mehmonxona bor. Asosiy binoga kirishimiz bilan bu yerda birinchisini ko'rasizlar va bundan ham katta 2-chi mehmonxona. Va o'ng tarafda bo'lsa 2 ta yotoqxona. Masalan, buni bolalar uchun qilib bersak, bu yoq tarafda yotoqxonamizning ichida o'zini yuvinish xonasi bor, ota-onalar uchun mo'ljallasak ham bo'ladi. Mana shunaqa ajoyib sharoitlarda ko'rib turganingizdek, gips kardonlar qilingan va suvli elektrikalar hammasi bitkazib qo'yilgan. Qadirdonlar, uyimizning sharoitlari yoqqan bo'lsa bitta like bosib o'z fikringizni izohlarda yozib qoldiringlar. Bu uyimizning manzili Zangiota tumanida bo'ladi. Zangiota ziyoratgohining ro'parasidagi mahallada joylashgan. Abu Zahiy bozorigacha 4-5 km uzoqlikda ekan. Bozorchi akalarimizga ham yaxshi variant, deyarli 80% bitkazilgan. Eslatib o'taman, 4,5 sotuvli yer maydoniga ega bo'lgan bu uyimizni 155 ming dollar so'rashyapti. Shu uyni qurgan akalarning o'zidan baraka qilishingiz mumkin. Tepasida kelib savdolashsangiz, yana kelishiladigan joylari bo'ladi.